Bu hücumlar keçə mahalli vaxt bilan saat 3 ətrafında Paktika vilayətinin Barmal və Xost vilayətinin Sabri tumanlarında amalga aşırılgan. Talibanın aytışlarıca hücumda harbi mərkəzlər emas, bəlki oddiy aholi uyları nişanga alıngan və qurban bolganlar ham ularının aytışlarıca bolalar və ayollardır. Aynı halda Taliban sözçüləri bu hücumunu qattıq qaralab, Pakistanın bu kabi hücumları cevapsız qalmasligi bilan ogohlantirganlar. Paktikadagi hücumda 3 ayol va 3 bola shahid bo'lib, 1 uy vayron bo'lgan. Shuningdek, Xost viloyatida 2 ayol shahid bo'lib, 1 uy vayron bo'ldi. Abdullashon nomli shaxs nishonga olingani iddao qilingan. Bu shaxs Afg'onistonda emas, balki Pokistonda yashamoqda. Boshqa bir masala, chegaraning ikki tomonida bir qavm yashaydi. Ular orasida bordi keldilar bor. Biz bu hujumlarni qattiq qoralaymiz va har qanday javob qaytarishga tayyormiz. Islomiy imorat kuchlari ozodlik uchun jiddiy kurashgan va yaxshi tajribaga ega. Hech kimga o'z to'prog'iga tajovuz qilishga yo'l qo'ymaydi. Ayni holda Talibonning Difo vazirligi bu hujumlar javobsiz qolmaganini aytgan. Vazirlik X sahifasida Afg'onistonning chegara hududlaridan Pokistonning chegara hududlarida joylashgan harbiy markazlari og'ir qurollar bilan nishonga olinganini aytgan. Ayni holda ijtimoiy tarmoqlarda ham shu chegara hududlardan qurol otilgani ko'rsatilgan. Lekin bu bugunmi yoki bundan oldinmi hozirga qadar mustaqil manbalar tomonidan tasdiqlanmagan. Ayni holda Taliban Difo vazirligi kelajakda ham mana shunday hujumlar uyushtirilsa javobsiz qolmasligi bilan ogohlantirgan.